o'zining milliy ildizini bilmagan odam, o'zining ona tiliga mehr qo'ymagan odamning vatanparvar bo'lishi juda bir favqulodda holat. Endi u shunaqalari bitta yarimta chiqib qolar, lekin endi ommaning orasidan chiqmaydi. Mana juda katta fojia. Mirzo Ulug'bek tumanida 99% bog'chalar rus bog'chalari ekan. Afsuski. Endi u bog'chadan ana u begona tilda gapirib katta bo'lgan, begona ertakni eshitib katta bo'lgan, begona ruhiyatni o'ziga singdirib katta bo'lgan, otasini, enasini sen deb, akasini, opachasini sen deb katta bo'lgan odamdan endi ertaga o'zbekning lideri nima, o'zbekni umuman o'zbekcha yashash uning qo'lidan kelmaydigan odam bo'ladi-da. O'zbekni ilg'amaydi. U mehri oqibatdan o silai rahim degan tushunchalardan juda yiroq bo'ladi. Bu endi juda katta fojia.